keyingi jangimiz sanasi ham, raqibimiz ham, joyi ham ma'lum. Xudo xolasa, aka, Alloh qodir qilsa, men hali hech kimga aytmagandim bu narsani. Sizga aytaman birinchi shu intervyuda. Xudo xolasa, u ukamiz bilan oktagonda ko'rishib olamiz. Sizler yine bir video rolikimde ko'rib turganimda xursandman. Odilxon Kamolov yangi jang sanasi va raqibi aniq bo'lgan haqida xabar berdi. Humoyun To'xtamurodov Odilxon bilan oktagonga ko'rishishini aytdi. Shohasan Mirzamatov Bobur Qurbonov bilan o'zaro jang qilishga tayyorligini aytishdi. Barchasi videomiz davomida. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, like bilan qo'llab-quvvatlang. Unda videoni boshladik. Odilxon Kamolov yangi jang sanasi va raqibi aniq bo'lgan haqida xabar berdi. Assalomu alaykum. Hurmatli qadrdonlar, yangi jangimiz sanasi ham, raqibimiz ham, joyi ham ma'lum. Xudo xolasi tez orada sizlar kutgan jang bo'ladi. Biz qaytamiz inshaalloh. Humoyun To'xtamurodov yangi intervyusida shunday dedi. Odilxonni ko'chada ko'rsam, qonunga zid harakat qilishimga to'g'ri keladi, lekin u bilan maktabga ko'rishamiz dedi u. Odilxonga qanaqa qaraysiz, mana ko'p vizif tashlayapti sizga, ko'p joyda gapirdi, mana urushdinglar orada, shapaloq urdingiz. Bunga qanaqa qaraysiz? Bitta ko'rishib olish niyatingiz yo'mi bilan ham? Gaplashib olsa, aka, Alloh qodir qilsa, men hali hech kimga aytmagandim bu narsani. Sizga aytaman birinchi shu intervyuda. Xudo xolasa, ukamiz bilan oktagonda ko'rishib olamiz. U mana bilan ko'chada ko'rsam, O'zbekiston qonunlariga to'g'ri kelmaydigan ishlar bo'lib ketib qolishi mumkin. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim o'tirib, choy ichib. Ha, yo'q, unaqa narsaga u bola to'g'ri kelmaydilar. Masalan, u bolaga mana hozir ko'rib turganlar o'zi kommentariyada yozib bildirsin, gapini, o'zining fikrini. Siz o'sha bolani men shapaloq urushimdan oldin tanirmidingiz? Yo'q. Lichno, TikTokda ko'rgan, mana unaqa bayis deb lekin o'ylamaganman. Men u bolani tanimasdim. Mana o'sha jarayongacha u balani tanimasdim. Qasam Mirzamatov UFC Rossiya prezidenti bilan ko'rishdi va tez orada yangilik bo'ladi deb xabar berdi. Undan tashqari, Shohasan Mirzamatov va Bobur Qurbonovlar o'zaro jang qilishga tayyorligini bildirishdi. Lekin kecha Mahmud bundan keyin janglarni faqat liga hal qilishni aytib o'tgan. Eslatib o'tamiz, MPL7 turnirida Hamzat Vesqil olmagan sabab Shohasan jangi qoldirilgandi. Keling, ushbu MPL7 turnirining eng asosiy jangini birgalikda ko'ramiz. Do'stlar, videomiz yoqqa bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.